Ota onamga qanday sovg'a bersam ekan deb o'ylanib yurgan birodarlarimizga davlatim otam jannatim onam naburoni tavsiya qilamiz. Bismillah. Mana buni qutimizni ko'rishingiz mumkin. Betida Qur'oni Karim tarjimasi hamda Qur'oni Karim kitobi mana tasbihlari, joy namozlari, hamma narsasi mukammal berilgan, Zamzam suvlari, joy namozlari ham qabilgan, juda ham sifatli. Mana jannatim onam hamda davlatim otam yozuvlari, yozuvlari ham bor. Sizlar agar chet elda bo'lsanglar, inshaalloh bepul yetkazib beramiz. Bularimizda shunaqa kojinli variantlari hamda mana har xil ranglardan ham bor. O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab inshaalloh yetkazib beramiz. G'azab zamonaviy tilda nima deyiladi? Hech ikkilanmay aytyapsizlar, nervni. Hamma nervni hozir. G'azab sabablari, yechimlari. Yosh bolani ko'rasiz? Shundek. Sal narsaga portlab ketadi. Sal narsaga nervi chiqib ketadi. G'azablanib ketadi. Bu o'ta xatarli ruhiy ko'rinish. Xatarli psixologik kasal. Ha, g'azablanishlik o'zi yaxshi narsami, yomon narsami? Kerak narsami, kerak emas narsami? Shuni hal qilib olaylik. G'azab insonning tabiatida bor bo'lgan bir sifat. Va bir kishini g'azablantiradigan ish bo'lganda ham, g'azablanmayotganligi ham ne normal holat. Tushunarlimi? Normal odamda g'azab bo'ladi. Faqat bu normal odam qayerda g'azab qilish kerak, qayerda g'azab qilmaslik kerak, farqini bilish kerak. Musulmon odamda g'azab bo'ladimi? Bo'ladi. Allohning hududi buzilganda g'azabi keladi. O'zini shaxsiyatiga nisbatan odamlar tajovuz qilsa, o'zi uchun g'azablanadigan o'rinda odamlarda avf qiladi, kechiradi. Mo'min kishi Alloh uchun g'azab qiladi. O'zini shaxsiyati uchun emas. O'zi uchun g'azablanadigan o'rinda mo'min odam odamlarni avf qiladi, kechiradi. Siz bilan bizga har bitta ishda ibrat namuna bo'lgan zot Rasululloh sollallohu alayhi va sallam. U zot g'azab qilarmidilar? Ha, g'azab qilardilar. Qachon g'azab qilardi? Sahihayinda keltiriladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga o'g'irlik qilgan ayolni qo'lini kesmaslik uchun shafoatchilik qilib bir kishi keldi. Bu Mahzum urug'idan, Banu Mahzum urug'idan bo'lgan hurmatli ayol edi, hurmatli xonadonning ayoli edi. O'g'irlik isbotlandi, qo'li kesilishi kerak. Allohning haddi jazosi qo'llanishligi kerak. Shunda ortiga tushgan odam shu Allohning hududini qilmaylik deb kelganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qattiq g'azab qildilar. Chunki bu kishi Allohning hududini, Allohning jazosini qo'llamaslikni talab qilib kelgan edi. Rasulullohning g'azabi shunda yuzlaridan ko'rindi. Aytdilar: "Innama ahlaka bani Isroila annahum kanu ida saraqa fihim ash-sharif tarakuhu." Banu Isroilni xaloq yegan narsa nima edi? Ichida sharif, hurmatli odam o'g'irlik qilsa, jazolamay qo'yib yuborishar edi. Zaif, notavon odam o'g'irlik qilsa, jazolashar edi. Allohga qasam, law anna Fatimata binti Muhammad saraqat laqata'tu yadaha. Allohga qasamki, agar Fatima binti Muhammad o'g'irlik qilsa, qo'lini albatta kesgan bo'lardim. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam g'azabi keldi. Nima uchun? Allohning hududi buzilganligi uchun. Imom Tabaroniydan Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilingan: "Ma ro'aytu Rasululloh sollallohu alayhi va sallam intaqama li nafsihi." Hadisni roviysi aytadi, Rasululloh hech qachon o'zini shaxsiyati uchun birovdan intiqom olganini ko'rmadim. Faqatgina Allohning hududi buzilganida intiqom olar edi. Agar Allohning hududi buzilsa, qattiq g'azablanar edi. Bizga ibrat bo'lgan Rasululloh Allohning hududi buzilganda g'azablangan. Bu hadisdan qanday xulosa olamiz? Mana bir qancha hadislar o'qidik, xulosa. Rasulullohning sunnatiga ergashgan kishida g'azab bo'lish kerak ekanmi? Kerak ekan. Albatta bo'lish kerak, faqat uni g'azabi Alloh uchun bo'ladi. Biz birodarlar o'zimiz uchun g'azablanishimizni cheki yo'q. Doim o'zimiz uchun g'azablanamiz. Ammo Allohning hududi buzilgan paytda parvo qilmay o'tib ketib qolamiz ko'proq o'rinda.
Misol, mahallada kızlar avratlarni ochib yurgan bo'lsa, indim o'tib ketaveramiz. Hiç bo'lmasa tilim bilan qaytar degan payg'ambarimiz munkarni ko'rganda, "Ey, buna qilib yurmagin, uyat bo'ladi." deb ham qo'ymaymiz. Bu söz bilan nasihat qilishlik hiç kim man qilmaydi. Bunday qilmagin deb qo'ysa, otasi o'lib qolmaydi. Lekin indim o'tib ketyapsizmi? Xo'p, gapira olmaysiz. Eng kamida qalbingiz bilan yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, shu iymonning eng bir kichkina ko'rinishi. Ammo gunoh masiyatni yaylakani ko'rdingiz, indama ketayotganligingiz Alloh saqlasin. Endi biz g'azabimiz nimaga bo'ladi? Bir narsa yeta olmay qolsak, g'azabimiz keladi. Shahvatimizni qondira olmay qolsak, g'azabimiz keladi. Bir narsa temay qolsa, g'azabimiz keladi. Bu yomon g'azab bu. Bu yomon g'azab. O'zini asabiylashmanglar. Chunki nerv kletkalari qayta tiklanmaydi deydi doktorlar. Uchun ko'p psixovat qilgan odam, nervini odam tezroq tugaydi. Mana tabiblarda so'zlaridan g'azablanmaydigan kishi o'zini ko'p kasalliklardan saqlaydi. Asabni, yurakni, davleniyani hazm qilishni buzilishi, oshqozon kasalliklari, hatto yazvaga ham ta'siri bor ekan. Nervinli bo'lishlaydi. Sahobalardan birini molini o'g'irlab ketganligini aytishdi. Haligi sahobiy aytdiki, xotirjam turib, Parvardigor, molini olgan kishi agar muhtoj bo'lganidan olgan bo'lsa, mayli. Allah barakali qilgin unga. Mayli, roziman, barakali qilgin unga. Ya'ni kechirdim. Agar haddidan oshib olgan bo'lsa, kerak bo'lmasdan turib o'g'irlikni kasb qilgan bo'lsa, bas bu uning oxirgi gunohi bo'lsin. Sonra agar to'yonga ketayotgan bo'lsa, oxirgisi shu bo'lsin, qaytib qila olmay qolsin shu o'g'ligini. Ammo muhtoj bo'lib olgan bo'lsa, bo'yni uzilib ketsin, qo'li o'liginga buyursin. O'sha chiqarib olsak mazzada. Chiqarib mazza qilishlik bitta mazza bo'lsa, Alloh uchun yutib turib, ajrda Allohdan umid qilishlik bu boshqacha mazza. Buni hamma ham totib ko'rgan emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan bir kishi so'radi. Bu hadis Abu Dovuddan. Ma yuba'iduni min g'azabillahi azza va jalla. Savol: "Ya Rasululloh, meni Allohning g'azabidan nima uzoqlashtiradi?" Faqol alayhissalatu vassalam: "La taghdab. Innama yuba'iduka min g'azabillahi azza va jalla alla taghdab." G'azablanma. Seni Allohning g'azabidan uzoqlashtiradigan narsa g'azablanmasliging dedilar. Mana shu hadis g'azabimiz kelgan paytda yodimizga tushsa zo'r bo'ladi. Allohning g'azabidan qo'rqamizmi? Qo'rqamiz. Uzoq bo'lishni xohlaymizmi? Xohlaymiz. Nima qilaylik ekan? G'azablangan kishi g'azabi kelgan paytda ahvolini bilasiz. Ko'zlari shunday chaqnab ketgan, tomirlari ishgan, yuzlari qizargan, nima deyotganligini ham bilmaydi. Oilani vayron qiladigan so'zni ham ayni g'azablangan holda aytadi. Gapirib-gapirib oladi, keyin shinagini totadi. Keyin orqaga qaytara olmasdan oilasini boshini toshlarga uradi. Shuning uchun g'azab kishini zaifligiga dalolat qiladigan sifatlardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Abu Dovuddan keltirilgan hadis, yuqoridagi hadisimiz Imom Ahmaddan edi, Ibn Umar roziyallohu anhudan edi. Keyingi hadisimiz Abu Dovuddan: "Man kadama g'aydan wa huwa yastati'u an yunaffizahu, da'ahu Allahu yawmal qiyamati ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyiruhu fi ayyi al-huri sha'a falyakhudha." Kimki bajarishga qodir bo'la turib g'azabini yutsa, g'azabini chatishlikka quvvati bor, imkoniyati bor. Uni g'azablantirgan yo bolasi, yo ayoli, yo qo'lidagi ishchisi. Bemalol zahrini chatishib tursangiz bo'ladi. Shunaqa g'azabini sochishga imkon bo'lib turib, g'azabini tiysa, mukofoti nima? Qiyomat kunida Alloh taolo butun xaloyiqni boshiga chaqirib uni
qaro ko'zli xurlardan xohlaganini olishga ixtiyor beradi. Nima uchun? G'azabini yutgani uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'radilar. Ma ta'udduna sur'ata fikum. Pahlavonlik deb nimani sanaysizlar dedi. Sizlarda oringlarda quvvatli, kuchli qahramon odam kim? Sahobalar javob berishdi. Allazi la tasra'uhu rijal. U shunday odamki, hech kim yenga olmaydi uni. Jismonan baquvvat odam atishyapti. Shu odam pahlavon. Faqol alayhissalatu vassalam walakinna sur'ata fikum allazi yamliku nafsahu indal ghadabi. Bu hadis İmam Buxoriy va Muslimdan. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan. Sizlar pahlavonlikni nima deb hisoblaysizlar? Odamlar odamlarga yengilmaslikni deb javob berdilar. Rasululloh aytdilar, haqiqiy pahlavonlik g'azabi kelgan vaqtida o'zini tutib turishlikdir. Hammamizda bor jahl, bunnimiz uchida turadi. Bu kamol mana shu asablarimiz tarang bo'lib ketganligi, qalblarimiz qatib ketganligi o'zimizni nazorat qilishlikni esdan chiqarib qo'yganligimizning bir belgisi. Chiroyli axloq Alloh taoloning nazdida manzilatimizni ko'taradi. Odamlarning oldida hurmatimizni ziyoda qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u zot faqatgina mohir xatib emas edilar. Xatiblarning ustozi edilar. Xatiblarning sayyidi edilar. Rasululloh faqatgina olim emas edilar. Olimlarning sayyidi edilar. Uzot, mujtahid, mufti, qozi, siyosatchi, qo'mondon edi. Inson bolasi yetishi mumkin bo'lgan hamma cho'qqilarga yetgan zot edi. Har tomonlama mukammal zot bo'lganlar. Ammo Alloh azza va jalla payg'ambarimizni maqtaganida qo'mondonligini, siyosatchiligini yoki bo'lmasam xayr ihsonini aytib turmoqtamadi. Rasulullohni axloqini, xulqini aytib turmoqtadi. Va innaka la'ala xuluqin azim. Qalam surasi. Albatta siz ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam ulug' xulq ustidadirsiz. Sizning zo'r dindorligingiz axloqingizdan bilinadi. Qiyomat kunida tarozini, savob tarozini pallasini, savob pallasini eng og'ir bosadigan amal al-husnul xuluq, go'zal xulq deganlar. G'azablanmaslik ham go'zal xulqda. Maddin deb so'rashgan payg'ambarimizdan. Din nima? Go'zal xulq deb javob bergan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. So'zimizning muloyimligi, yuzimiz ochiqligi, bag'ri kengligimiz, axloqimiz go'zal bo'lishi albatta Allohning nazarida ham, odamlarning nazarida ham qadrimizni yuksaltiradi. Alloh taolo aytadi: "Fabima rahmatin minallohi linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalb lam faddu min hawlik." Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli ularga, sahobalaringizga yumshoq so'zli bo'ldingiz. Uhud g'azotida Rasululloh jilmeylar deb tayyorlagan 50 ta kamonchisi musulmonlar jangda avvalida g'animalarni yig'ayotganda g'olib bo'lib, payg'ambarimizning buyrug'iga xilof qilib tushib ketishdi. Va mana shu xilof ish qilganligi musulmonlarning g'alabasini mag'lubiyatga aylanishiga sabab bo'ldi. Musulmonlardan 70 sahoba shahid bo'ldi. Mana shundan keyin ham payg'ambarimiz bo'yiga tushib ketgan kamonchilarni malomat qilib urushib so'kmagan. Vaholanki haqqi bor edi. Shuning uchun aytayapti, Alloh tomonidan bo'lgan bir marhamat sababli sahobalaringizga yumshoq so'zli bo'ldingiz. Haqqi bor edi urushlikka, haqqi bor edi g'azablanishlikka, ammo Alloh uchun afv qo'ydi. Agar qo'pol, qattiq dil bo'lganingizda edi, albatta atrofingizdan tarqalib ketgan bo'lar edilar. Shuning uchun atrofimizda odamlarda jamlanishini xohlasak, qo'pol bo'lmaylik, dag'al bo'lmaylik, qattiq qo'l bo'lmaylik. Atrofida odamlar yig'ilishini xohlagan inson mana shu sifatlarni o'zidan yo'q qiladi. Qarang,
Shuncha fazilatlar bo'lishiga qaramasdan payg'ambarimizni nabiy, rasul, Qur'on egasi, vahiy egasi, shuncha bir axloqi bo'lib turib, payg'ambarimiz mana shu rahimdil, shafqatli bo'lganligini Alloh taolo maqtadi. Endi musulmonlarga shafqatli bo'lishlik, musulmonlarga g'azab qilmaslik, hammasini bir xil yaxshi ko'rishlik albatta yaxshi narsa. Ammo shunday muammo albatta bor oramizda. Bundan keyin ham bo'lsa kerak. Musulmonlar orasidagi ayrim tor doiralarga mansub bo'lib bir musulmon kishi. Shu doira kishilargagina xos muomala qilishadi. Ularni boshqalardan afzal bilishadi, guruhbozlikka yo'l qo'yishadi. Bu o'zimizni birodar deb qo'yadi. Onochi. Onochi, u seni birodar emasmi? Yo'q. Nimaga? Seni bayrog'ingni tayidamasdi. Sen bu bayroq taydagi birodarlikni gapiryapsan. Musulmonlarni bo'lishidan boshqa narsa emas bu. Shuning uchun guruhbozlik qilmaylik, birodarlar. Bu faqat musulmonlarni bo'lib ketgan bo'lmaylik biz dunyodan chiqib ketayotganimizda. Bir qil bo'lishiga sabab bo'laylik, bo'lmaylik. Vahfiz janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Alloh taolo Qur'onda Shuara surasida aytadi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, o'zingizga ergashgan mu'min bo'lgan kishilar uchun qanotingizni past tuting. Mu'minni ularni oldida qanotingizni past tutavering. Shafqatli bo'lavering. Mu'min bo'lsa bo'ldi. Mu'min bo'lsa bo'ldi. Bir mu'minki u mustaqim. Robbisini manhajidan xabardor. Dinini biladi. Oilasida, ishida islomni tatbiq qilishga harakat qiladi. Aqidasi to'g'ri, axloqi chiroyli. Bu musulmonni siz bilan biz yaxshi ko'rishimiz shart. Chunki payg'ambarimizga Alloh taolo mu'minlarga qanot uzib past tuting degan. Buni o'rniga tor bir doiraga kirib olib, boshqalardan ajralib olib, faqat shu kishilargagina xos muomala qilishlik musulmonlarni emas, shaytonni xursand qiladi. Aqlli odam hayotda farovon saodatli yashashlik uchun g'azab sabablarini hammasini muolaja qiladi. Yosh bolada g'azab sabablaridan birinchisi qorni ochligi. Ovqat vaqtida bo'lmasa, endi bir sabri yo'q. Jahli chiqib ketadi. Demak, birinchi sabab qorni ochligi. Shu masalani hal qilib qo'ying, ovqatni vaqtida tayyor qilib qo'ying, qorni to'q bo'lsin, g'azablanmaydi. Kasallik. Tish og'rigan bo'ladi, qon og'riyotgan bo'ladi, dada doktorga borib keling, tishim og'riyapti desa vaqti yo'q. G'azabiga sabab bo'ladi. Doktorga borib qo'ying. Qattiqqo'llik, xorlash. Bolani doim shiddat bilan ushlash, bolaga doim qo'pol muomalada bo'lishlik uni g'azabli bo'lishiga sabab bo'ladi. Yana otani o'zini ham doim nervinli bo'lib yurishi bolaga ham albatta yuqadi. Shoir aytadi: "Iza kana robbul bayti bitobli doriban" Fashimatu ahlil bayti kullihim raqs. Childirma chertish otaning fe'li bo'lsa, farzandlarning fe'li albatta raqsdir. Ota doira chertilgan bo'lsa, bolalar raqqos bo'ladi. Ya'ni ota doim nervinli, doim asabiy bo'lib yuradigan bo'lsa, qush inida ko'rganini qiladi. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين ده مرحمت قلاده الله تعالى او تقوادار ذاتلر kimler ular yaxshi yomon kunlarida infoq ihson qiladigan g'azablarni ichlariga yutadigan odamlarning xato kamchiliklarini avf etadigan kishilardir Alloh bunday yaxshilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi g'azabini yutadigan odamlarni kechiradigan g'azabingizni yutdingiz kechirdingiz Bo'pti deb qo'ydingiz. Bo'pti deb qo'ydingiz. G'azabni yengishlik yo'llari. G'azabni yengishlik yo'llari. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu masalada aniq 4 ta ko'rsatmani berganlar. G'azab keldi, nima qilish kerak? Birinchisi, g'azablanib turgan holatingizni o'zgartirishingiz kerak. Tikka turganingizda g'azabingiz kelayotgan bo'lsa, o'tirib oling. Iza g'adiba ahadukum wa huwa qoyim falyajlis dedilar payg'ambarimiz. Agar sizlardan biringiz tik turgan holida g'azablanayotgan bo'lsa, bas o'tirib olsin. Agar undan g'azab ketmasa, bas yotib olsin.
Çap oturup aldınız. Korkup ya da durup edin, ne oldu ki? Yaşap, yatıp aldınız. Biz tecrübede kullanmayız. Bu bakır oramız, dotlu oramız, lakin tükkütür oramız. Şap oturup alayım da. Boğmasın, yatıp alayım. İkinci görsatma, taharat kılış. Resulullah dediler, Abu Davud'dan bu hadis, İnnel gazaba mineş şeytan. Elbette gazap şeytandan. Elbette şeytan alavdan. Alav su bilen uçuriladı. Eğer sizlerden biriniz gazaplansa, bas taharat kısın. Kana kılıp çiziyorsunuz da şat çıkıp getirip taharat kıyana. Bir iki metre taharat kılayım da, köresiz. Resulullah etti mi demek doğru buladı bu. Üçüncüden, sükut kılış. İza gazibe ahadukum fel yaskut. İmam Ahmet'ten. Eğer sizlerden biriniz gazablansa, bas sükut kısın. Kıyın. Üçüncün ayeti de peygamberimiz. Pahlavan kim? Pahlavan, gazabı kegende özünü tiygen adam. Çünkü cahil üstüde ayetlenirdi en yaman gaplar. Her bitti etken gapi zahardek, bombadek, portlap çıkardı tilizden. Çünkü ayetçi kere, ey, hatun, beni cahilim çıkardı, inlemeyi turgun. Hop, şimdi inlemeyi, ölçülme yaptı. Törtüncü görsatma, eğer şuna kabul olursa, üyden çıkıp yetiştik. Bir yolumuz kestim de alıp. Şu gazap halatı da şart taşkarıya çıkıp yetiştik. Çünkü otur sizden boğma yaptı, yat sizden boğma yaptı, taharat sizden, cimtur sizden boğma yaptı. Yolun imeyken, törtüncü görsatma imeyken, köçüge çıkıp yetiştik. Ta ki gazaptan düşün. Agah bulayım dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, elbette gazap, adam balası kalbide durgen çoğdur. Öşü gazabı kelgeni de, közü kızarıp, can tamırları şişkenige karamaysızlar mı? Kim ana şundan bir anlarsanı özü de hız kılsa dedi Resulullah, elbette yerini lazım tutsun dedi. Yani oturmasın, hareket yekemesin dedi. Buradalar, otalarının zimmesi deki en muhum narsa bu farzantlarının terbiyesi. Yukarıda ayet-i ötülengenlerde malum buldu ki, farzantlarda özünü nüksanlı hız kılış buladı mı? Hasat buladı mı? Gazap buladı mı? Kızgançılığı, bahalliği buladı mı? Sebabı kattalar. Ya ota anası, ya onge terbiye birekkenler. Şunun için terbiye bulan şugulun ekken adam terbiye ilmiden haberdar buluş gerek. Bilimli buluşluğu gerek. Buralar elbette bu uzak mehnetini talep kıladı, farzın terbiyesi. Meşakkatini talep kıladı. Lekin işin orayın. Bana şu mehnet meşakkatke sabır kısız. İslam talep kıgendek balayızı terbiye kısız. Bu mehnetlerinizde özünüz razı olup getirsiniz. Neçe yıl yaşayırsınız? 30 yıl koyandır, 50 yıl koyandır, 60 yıl koyandır. Lekin, ana şu mehnet meşakkat tıkılıp, farzandizi, fahimli, bilimli, takvali, halim, güzel, hulk egesi ekenliğini körgenizde, her karagenizde közünüz huneydi. Her karagenizde közünüz huneydi. Adamlardan fakat rahmet oberadı sizge. Ve dünyadan çıkıp getirkenizde, arkayızdan savab cönete adıyan adam kalıyorkenliğe. Sizi kalbinizi huzur bağışlaydı. Bekarge yaşama genliğinizde, özünüz güvah bulasınız. Kimde eğer, şimdi bir farzan bar bulsa, bu adam cüdeyen boyaken. Katta hazinesi barakken. Bu farzan sizi abadul abad rahatke yetişizge sebep buladı. Şuna kabalesi bol olsa, boysuz. Şimdi buna kabalanı özümüz terbiye kılmasak, bura terbiye kılmaydı bizge. Çünkü her kança kıyım bulmasın, her kança uzağa vakit talep kılmasın, sabır kılaylık, mehnet kılaylık, Allah da Allah şu farzdan sebeple iki dünyamızı saadetli kıladı. Bu derslerimizde yaş balarda şöyle diyen, psikoloji keseliler, özünün nüksanlık sıkılış, hasat, gazap, bunların sebepleri, yeçinler hakkında sohbet kıyam bulduk. İnşallah keyingi dersimiz ballarını içtimai terbiyesi hakkında buladı. Akulu kavli hada ve estağfirullah li ve lekum.